Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun ko'p burchaklar haqida gaplashamiz. Qavariq besh burchakning ichki burchaklar yig'indisi. n-2 ko'paytirilgan 180 formulamiz shu ixtiyoriy qavariq ko'p burchakni ichki burchaklar yig'indisini ifodalovchi formula. n bizni holatda 5 ga teng. 5 dan 2 ni ayiramiz, 180 ko'paytiramiz. 540. Ikkinchisi ham shunaqa, uchinchisi ham shunaqa. Yig'indisini toping. 16 burchak degan, endi o'rniga 16 qo'yasiz. Muntazam 12 burchakni bitta tashqi burchagini toping deyapti. Endi bitta tashqi burchagini hisoblash formulasi 360 ni n ga bo'lsak bo'ldi. Muntazam uchun albatta bu muntazam ko'p burchakning bitta tashqi burchagini hisoblash formulasi. Bizda 12 burchak ekan, demak endi o'rniga 12 yozamiz. Shunda 30 gradus bo'ladi. 12 burchak bo'lsa 30 gradus bo'ladi. Xo'p. 5-savolda ham. Shu formuladan foydalanamiz. Endi o'rniga 10 burchak degan, ya'ni 10 ni qo'yib hisoblaymiz. Muntazam 6 burchakni bitta ichki burchagi debdi. Bitta ichki burchagining formulasi, demak, buni ham yozib qo'ysangiz bo'ladi. n-2 bu muntazam ko'p burchakning bitta ichki burchagini hisoblash formulasi. Biz 6 burchak deganlik uchun endi o'rniga 6 qo'yamiz. 6 ayrilgan 180 taqsim 6 teng bo'ladi 120 gradus bo'lar ekan. Xo'p, bu ham muntazam 12 burchakning ichki burchagini toping debdi. Muntazam 10 burchakning ichki burchagini, ya'ni bitta ichki burchagi nazarda tutilganda bu yerda o'sha bitta degan so'z qolib ketibdi. Bitta ichki burchagi nazarda tutilyapti. Xo'p, keyin bitta ichki burchak bu yerda ham, bu yerda ham bitta ichki burchak. Endi qavariq 6 burchakning diagonallari soni. Umuman qavariq ko'p burchakning diagonallari sonini hisoblash formulasi n-3 taqsim 2. Bizda holatimiz 6 bo'lgani uchun 6 dan 3 ayiramiz, 2 ga bo'lamiz. 6 ko'paytirib 3 taqsim 2 9 18. 9 da qavariq 10 burchakning diagonallari soni. Qavariq demak endi o'rniga 10 qo'yasiz. Bu yerda esa endi o'rniga 15 qo'yib hisoblaysiz. Mana bunda esa 20 burchak bo'lgani uchun diagonallar soni 20. Endi o'rniga 20 qo'yib hisoblab chiqasiz. Xo'p, diagonallar soni 5 ta bo'lgan qavariq ko'p burchakning ichki burchaklar yig'indisini hisoblang. Demak, diagonallar soni 5 ta debdi. n-3 taqsim 2 ni 5 ga tenglashtiramiz. Birinchi ishlab olamiz buni. Barobar 10. Demak, n kvadrat minus 3n minus 10 barobar 0 bo'lsa, minus 2 bilan 5 chiqadi. Endi 5 ni olamiz albatta bu yerda. Ko'p burchakning ichki burchaklar yig'indisini toping. Ichki burchaklar formulasi esa mana bu formula. n-2. Endi o'rniga 5 qo'ysak, 5 ayrilgan 2. Demak, 5 burchak ekanda bu 540 gradusga to'g'ri kelar ekan. 15-savolimiz mana shu ko'rinishda bo'ldi. 16-diagonal soni 27 ta ichki burchaklari yig'indisini toping debdi. Diagonallar soni 44 ta ichki burchaklar yig'indisini toping debdi. Diagonallar soni 90 ta qavariq ko'p burchak ichki burchaklar yig'indisini hisoblang debdi. Keling, shuni ham bitta qarab o'tib ketaylik. Demak, n-3 taqsim 2 barobar 90 bu yerdan n hisoblab olamiz. Barobar 180. Demak, n kvadrat minus 3n minus 180 barobar 0. Demak, bundan javob nima kelib chiqadi? Ko'paytirsak 12 bilan 15 bo'ladi. Demak, biz 15 burchak haqida gapiryapmiz. Ko'p burchakning ichki burchaklar yig'indisi debdi. n-2 ko'paytirgan 180. Endi o'rniga 15 olamiz. 15 ayrilgan 2 180. 15 dan demak 13 bo'ladi. 13 ko'paytirib 180. 13 180 ko'paytirsak 1800 ga qo'shamiz 540 ni 2340 bo'lar ekan. Xo'p, diagonallar soni tomonlar sonidan 2 marta ko'p bo'lgan. n-3 diagonallar soni tomonlar sonidan 2 marta ko'p. 2 ko'paytirgan n. Demak, diagonallar soni formulasi aniq. n-3 taqsim 2 tomonlar sonidan 2 marta ko'p bo'lgan debdi. Tomonlar soni 2 marta ko'p. Ndan qisqartirib yuboramiz. n-3 barobar 4 bo'ladi. N teng 7 bo'ladi. Ichki burchaklar yig'indisini hisoblang. n-2 ko'paytirgan 180. Endi o'rniga 7 bersak, 7 dan 2 ni ayiramiz, 180. Demak, bu 900 bo'lar ekan. Tomonlar soni 3 marta ko'p bo'lgan degan savol berilibdi. Diagonallar soni tomonlar soni 12 taga ko'p bo'lgan. Diagonallar soni tomonlar sonidan 12 taga ko'p bo'lgan. Bitta Pifagor proporsiya qilib olamiz. 2n plus 24. Endi bu yerdan v teoremasiga ko'ra
misol ishlab chiqsak bo'ladi. Shunda minus 3 bilan 8 bo'ladi. Biz 8 olamiz. Ichki burchaklar yig'indisi formulasi esa n minus 2 180. Demak 8 minus 2 180. Demak 6 ni 180 ga ko'paytirsak, javobimiz demak 1080 ga to'g'ri kelar ekan. 21 javobi mana shunday bo'ldi. 22 diagonallar soni tomonlari sonidan 25 ta ko'p bo'lgan ko'p burchakni ichki burchaklar yig'indisi. Demak diagonallar soni tomonlar soni 25 ta ko'p bo'lgan. Hozir boya nechta ko'p edi? Bitta 12 ta ko'p edi, endi bitta 25 ta ko'p ekan. Shunday qilib ishlab qo'yiladi. Ichki burchaklar yig'indisi 1080 bo'lgan ko'p burchakning nechta diagonali bor? Demak ichki burchaklar yig'indisi n minus 2 180 barobar 1080 ekan. Bu bilan buni qisqartirsak bu yerda 6 qoladi. N minus 2 bu tarafga plus o'tsa n 8 burchak ekan. Diagonallar soni nechta bo'ladi? 8 burchak. Shuni qarab o'tamiz. Demak 8 minus 3 taqsim 2. 8 ko'paytirilgan, bu 5 bo'ladi taqsim 2. Demak 20 ta deymiz. 23 javobi 20 ga to'g'ri keladi. Muntazam ko'p burchakning bitta tashqi burchagi. Muntazam ko'p burchakning bitta tashqi burchagi bu 360 taqsim n da. Mana shu 20 ga teng ekan. Demak n bu yerda 8 ga teng bo'ladimi? Deylik 18 ga teng. Uning diagonallar sonini toping debdi. n minus 3 taqsim 2 dan topib qo'yamiz. 18 minus 3 taqsim 2. Xo'p, 9 15 bo'lsa 135 ga to'g'ri kelarmikin? To'g'ri kelar ekan. 25 diagonallar soni 170 ta bo'lgan muntazam ko'p burchakni bitta tashqi burchagi necha gradusga teng? Demak diagonallar soni n minus 3 taqsim 2 170. Demak n kvadrat minus 3n barobar 340. N kvadrat minus 3n minus 340 barobar 0. Bu endi minus 17 bilan 20 bo'ladi. Biz 20 ni olamiz albatta. Chunki tomon manfiy bo'lishi mumkin emas. Bitta tashqi burchak debdi 360 ni n ga bo'lamiz. Bitta tashqi burchakning formulasi shu. 360 ni 20 ga bo'lsak 18 gradusligi kelib chiqadi. Xo'p, 26 ko'p burchakning diagonallar soni uning tomonlar sonidan 6 marta ko'p bo'lsa, uning tomoni nechta debdi. Endi yuqorida bu narsani qaradik. Ko'p burchakning diagonallar soni n minus 3 uning tomonlar sonidan 6 marta ko'p bo'lsa, bu yerda n ni topib qo'ysangiz yetarli bo'ladi. Muntazam ko'p burchakning diagonallar soni tomonlar soni 3 marta ko'p bo'lsa, ko'p burchakning bitta ichki burchagini toping debdi. Demak n minus 3 taqsim 2 tomonlar soni 3 marta ko'p. Bu ko'p burchakning bitta ichki burchagini toping. Bitta ichki burchagini topish formulasi esa mana shu. Bu yerdan birinchi buni endi hisoblab olamiz, ikkinchisidan endi n beramiz. 28 ABCDF muntazam 6 burchak markazi. X ni toping debdi. Demak, o'zi muntazam 6 burchak markazi bo'lsa, bu markaziy burchak hisoblanadi. Markaziy burchakning formulasi 360 taqsim n bo'ladi. Ya'ni tomonga nisbati bo'ladi. 6 burchak bo'lgani uchun 6. 360 taqsim 6. Ya'ni qarang, bitta tashqi burchak bilan mana bu yerdagi burchak bilan shu burchak teng bo'ladi hamma vaqt. Demak, muntazam ixtiyoriy ko'p burchakning bitta tashqi burchagi va markaziy burchagi hamma vaqt teng bo'ladi. Xo'p, keyingi savol. Bu yerda diagonallar kesishdan hosil bo'lgan burchakni toping debdi. Muntazam 8 burchak berilgan. Muntazam 8 burchakni bu diagonallari endi diagonallar orasidagi burchakka hisoblab chiqishimiz kerak bo'ladi. Boya aytganimizdek, bu bitta markaziy burchak bo'ladi. Alfa 360 taqsim 8 ga teng bo'ladi. 368 ga bo'lsak, markaziy burchak deb hisoblasak bo'ladi. Sababki do'stlar, mana bu hammasi bitta nuqtada kesishgani uchun bu markaziy burchak bo'ladi. Ya'ni bu yerda hosil bo'ladigan burchaklarimiz hammasi alfa bo'ladi. Bu formula qayerdan kelib chiqyapti degan savolga birato'la javob beramiz. Demak, nechta alfa beradi? 8 ta alfa. 8 ta alfa hammasi yig'indisi nechaga teng? 360 ga teng. 368 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni tashqi burchakdagi gapida o'sha 360 taqsim n. 368 ga bo'lsak 45 dan bo'ladimi? 29-savolimiz javobi 45 ekan. Xo'p, endi muntazam 6 burchakni bitta ichki burchak nimaga teng edi? Men hozir mana burchakni topishim kerak. Bitta ichki burchakni, demak, bitta ichki burchakni topish formulasi n minus 2 180 taqsim n dan foydalanaman. N o'rniga 6 beraman. 6 minus 2 180 taqsim 6. 6 qisqartirsak 30. Demak, bu 120. Bitta ichki burchak 120. Mana 90 o'zi kvadratini bilamiz. Demak, x 30 bo'lishi kerak. Chunki jami 120 bo'lishi kerak-da. 90 bo'lsa x 30.
Xo'p, bu ham shunaqa ekan. Demak, bu yerdan birinchi muntazam olti burchak, bu esa 5 burchak. 5 burchakni mana bu yerda 100 tak n minus 2 180 taqsim n dan foydalanib hisoblaymiz. 5 bersak 5 minus 2 180 taqsim 5. Hop, buni endi hisoblasak 108 bo'ladi. 100 bittasi 108 bo'ladi. 6 burchakda yuqorida aytdik 120 gradus bo'ladi. Demak 108 bo'lish uchun x da 52 qolyapti. Tak 52 emas, o'zi 12. X 12 ga teng bo'lyapti. Demak, bunaqa savollar nima bo'ladi desa, muntazam 6 burchak bilan L6 bilan alfa 5 ayirmasi degan mazmundagi savol bo'lyapti-da endi bu yerda. Bu endi necha bo'ladi? Muntazam 8 burchak bilan L8 dan ayiramiz L6 ni. Shu x ga teng bo'ladi. L deb uzr. Alfa 8 bilan alfa 6. Bu yerdachi. Bu yerda ham shu endi kalla tepasida bilan pastga kelasiz. Bu 6 emas, bu necha ekan bu? 5 burchak ekan-ku. 5 burchak. Bundachi alfa 8 bilan alfa 6 ni ayiramiz. Shunga x ga teng bo'ladi. Bitta ichki burchagini, yana bitta ichki burchagiga ayiramiz. Formulasini mayta yozib o'tib ketdik. n minus 2 180 taqsim n. Xo'p, endi bunga qaraydigan bo'lsak, do'stlar, endi bu yerda sal boshqacharoq ketdi. X ni topishimiz kerak. Mana ikkalasi tengyorlik ekanligi tushunarli, muntazam shakllar bo'lganligi uchun. Demak, bu ham x bo'ladi. Endi mana bu matnimiz nima bo'ladi? Endi buni hisoblaymiz. Bu 6 burchakni 120 deb o'rgandik. 120 bo'lsa bu 90 gradus bo'ladi. Mana bu yer 30 gradus bo'ladi. Demak, mana bu uch burchagimizda ichki burchaklari 180 bo'lishi kerakligini hisobga olsak, tengyorligi ham 30 bo'lsa, demak bu necha qoladi? 180 75 dan qoladimi? X 75 ga to'g'ri keladi. 34-savolimiz javobi shu. Hop. Bitta ham shu gap, demak mana bu alfa bo'ladi. Bu 90 bo'lsa, muntazam 8 burchak. Muntazam 8 burchakni bitta ichki burchagining formulasi yarim marta eslatib o'tib ketamiz. Endi o'rniga 8 beramiz. 180 taqsim 8. Xo'p, 6 ko'paytirgan 180 taqsim 8 bo'lsa, 4 ga qisqartirsak, 45 bo'ladi. Buniki 3 bo'ladi. 135 bo'lar ekan. 8 burchak bitta ichki burchagi, demak u holda 45 bo'ladi. Agar 45 bo'lsa, mana bu 3 burchagimiz tengyorli ekanligini hisobga olsak, tengyorli ekanligini hisobga olsak, alfamiz, demak, 2 alfamiz hozir 135 bo'lishi kerak. Demak, alfamiz 67.5 deylik. Ana shunaqa javob kelib chiqar ekan. 67.5. Hop. Endi muntazam 6 burchak. Muntazam 6 burchak x ni top degan. Mana perpendikulyar, chunki bu kichik diagonal bo'lsa perpendikulyar bo'ladi. Yoki mana bu tomon a, bu tomon a ligini hisobga olsak, hop, mana bu 120 muntazam 6 burchakni rosa aylantiryapmiz. Shuning uchun 120 ligini bilib oldik bitta ichki burchagi. Tengyorli bo'lgani uchun 30 dan bo'lib beramiz. Demak, mana bu 90 bo'lishi 30 dan kelib chiqadi. Chunki ikkalasini yig'indisa 120 bo'lishi kerak. Bu yerda 30 paydo bo'lgandan keyin bu yerda 90 bo'lishi shart. Bu 90 bo'lgandan keyin 30 bo'lgandan keyin do'stlar mayt 60 bo'lishi shart bo'lib qoladi. Bu x 30 bo'lishi shart bo'lib qoladi. Xo'p, mana bu yerimiz. Demak, 60, bu yerda o'zi 120. Bu trapetsiya bo'lyapti, 120, bu yerda 60. Ana, faqat x ni, balki hamma burchagini topib tashladik. Qancha burchak hosil bo'lgan bo'lsa, hammasini topdik. Xo'p, endi xullas do'stlar, bu yerda bitta gap bor. Diagonallar orasidagi burchakni toping. Formulasi o'zi aslida bu yerda bunaqa qilib topishimiz kerak emas edi. Tayyor formulasini berishim kerak. Buni mana bunday tushuntiraman, qarang. Mana bu ikkita bir uchidan qo'shni uchlari hosil qilgan burchak. Qo'shni uchlari diagonallari hosil qilgan burchak x. Yani bir uchidan chiqishi mumkin bo'lgan diagonalga e'tibor berasizlar do'stlar. Bir uchidan chiqishi mumkin bo'lgan diagonallar soni n-3 ta bo'ladi, ixtiyoriniki. Buni yozib qo'ysangiz bo'lar qoida sifatida. Demak, muntazam emas, kub burchakning bir uchidan chiqishi mumkin bo'lgan diagonallar soni n-3 ta bo'ladi. 6 burchakda bitta uchidan 3 ta diagonal chiqadi. 3 ta diagonal chiqsa do'stlar, burchaklar bitta kub bo'ladi. Diagonallar soni doim bitta kub bo'ladi. Demak, hosil qilgan mana burchaklar
n minus 2 ta bo'ladi. Ya'ni n minus 3 ga 1 ni qo'shyapmiz-da. Shunda n minus 2 ta bo'ladi. Demak, hosil qilgan burchaklar n minus 2 ta bo'ladi va mana shu burchaklar hammasi bir-biriga teng bo'ladi. Ya'ni besik diagonallar bir-biriga nisbatan bisektriya hosil qiladi. Shunda x ni qanday topamiz desa, demak, o'zi nimaga teng edi mana bu? Bitta ichki burchak formulasi n minus 2 180 taqsim n edi. Shuni n minus 2 ga bo'lamiz. Chunki shuncha burchak hosil bo'ladi. Buni qisqartiramiz, demak 180 taqsim n degan mana qisqa formula kelib chiqadi. Demak, 6 burchak bo'lganligi uchun 180 ni 6 ga bo'lamiz, 30 kelib chiqadi. X 30 ga teng. Mana shunaqa topishimiz kerak aslida. Xo'p, bu yerda-chi. Bu yerda ham shunaqa do'stlar. Faqat endi bu yerda ozgina mana bu nimaga e'tibor beramiz mana. Muntazam 6 burchak bo'lyapti bu ham va mana burchaklar alfa, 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 alfa. Boya aytdik, alfa formulasi nimaga teng? 180 taqsim n. Demak, x nimaga tengsa, x 2 alfa ga teng ekan. Yaxshi, 2 alfa bo'lsa, demak 2 ko'paytirgan 180 taqsim 6. Buni ham hisoblaymiz, 360. X 60 ga teng. Xo'p, endi muntazam 6 burchakni tomon 8 ga x ni toping debdi. 8 bo'lsa, bu ham 8. Bu 3 burchak teng yo'lli 3 burchak bo'ladi. Demak, mana 120 ligi aniq, bu 30 ligi aniq bo'ladi. Teng yo'lli 3 burchak bo'lgandan keyin x ni topish uchun bitta sinus teoremasini qo'llaymiz. X taqsim sinus 120 8 taqsim sinus 30. X teng bo'ladi 8 ildiz 3 ga. Bu ham shunaqa 12 12 muntazam 6 burchak, demak x 12. Buni hisoblab qo'yasiz 39. 40. 40-savolga e'tibor beradigan bo'lsak, 40-savolda do'stlar, 40-savolda demak, shu yerda 6 burchakning katta diagonali 2 ga, kichik diagonali ildiz 3 ga teng bo'lishini eslatib o'tib ketishim kerak bo'ladi. 6 burchakda bir go'zal xususiyatlaridan biri u muntazam 6 ta 3 burchakka ajraladi. Mana hosil bo'lgan 3 burchaklarimiz hammasi muntazam, ya'ni 12, 12, 12, 12 hammasi muntazam 3 burchak bo'ladi. 6 ta tomonlari teng bo'lgan muntazam 3 burchaklardan bemalol muntazam 6 burchak hosil qilishimiz mumkinligini shu yerda ham ko'rishimiz mumkin ekan. Yaxshi. Bizdan so'ragan x uzunligi nima bo'ldi? X imiz uzunligi, ya'ni mana bu uzunligi nimaga teng? Nimaga teng? F bu 24 ga tengligini ko'rib turibsiz. 12 ga 12 ni qo'shyapmiz. Demak, katta diagonal 2a bo'lishini mana bu yerda ifoda qilib ketyapmiz. Bu ham shunday. Demak, x nechaga teng degan topasiz. Bu ham shunaqa. Mana katta diagonal ekan. Katta diagonal esa 2a barobar 14 bo'lsa, a 7 ga tengmi? Mana bu 7 ga teng bo'ladi. 90 mana bu 30 bo'lishi, ya'ni 30 gradus burchak qarshisiga katta gipotenuzning yarmiga tengligini hisobga olsak, bu 60 ekan. X nimaga teng? 7 ildiz 3 ga teng. Bitta Pifagor teoremasidan hisoblab olamiz. Xo'p, f ya'ni bu ham katta diagonal hisoblanadi. Bu 2a ga teng. Demak, bundan tomon 9 ga tenglik kelib chiqadi. Muntazam 6 burchakning tomoni 9 ga teng. Shu x ni topishimiz kerak bo'ladi. Bu kichik diagonalda endi x. Kichik diagonalimiz esa ildiz 3 ga tengligini aytdik. Ya'ni 9 ildiz 3. 44 perimetr hisoblang degan. Demak, bu katta diagonal 2a. Katta diagonal bilan kichik diagonal farqini bilib oling do'stlar. Mana bu kichik diagonal. Mana bu katta diagonal. Mana bu katta diagonal. Mana bu kichik diagonal. Mana bu katta diagonal. Bu kichik diagonal. Bu ham kichik diagonal. Katta diagonallar soni. Mana bu ham kichik diagonal. Bu ham kichik diagonal. Mana katta diagonalni bormadimmi hozir? Mana buni katta diagonalni bormadimmi? Kichik diagonal bular. Xo'p, demak, katta diagonallar bilan ajratib qo'yay. Katta diagonal o'zi 3 dona bo'ladi va ular markazdan o'tadi. Mana shu katta diagonal hisoblanadi. Qolgan qizil diagonallarimiz esa kichik diagonal hisoblanadi. Katta diagonalimiz 2a 8 ga teng. Buni kichik diagonal ildiz 3a. Bu yerdan sekin a ni topib perimetrini toping degan, endi 6a ku perimetri. 6a ni topib qo'yasiz. Bu yerda ham 8a, 2a ga teng, demak bu ham 6a ni top degan. Yo'nalishni berib ketyapmiz, hisoblab qo'yamiz. Hozir bu x y ga yig'indisi nimaga teng? Bu endi kichik diagonalga teng. Nimaga kichik diagonal? Mana bu bilan mana bu ikkalasining qiymat uzunligi bir xilda. Kichik diagonalda bu kichik diagonalimiz esa nimaga teng edi? Ildiz 3 ga teng. A bor ekan 6 ildiz 3. Demak, x plus y ildiz 3 ga teng.
x belgisi y 6 ildosli 3 ildosli 3 18. Mana buchi mana bular hammasi kichik diagonal. Nechta diagonal kichik diagonal? Bitta, ikkita, uchta. Kichik diagonal yana parallel tomonlar orasidagi masofa ham deydi do'stlar. Parallel tomonlar orasidagi masofa. Mana shu ikkala tomoni parallel bo'ladi va shu orasidagi masofa mana shu sariqqa teng. Ya'ni hozir bu yerda 3 ta kichik diagonal bo'lganligi uchun 3 ko'paytirib ildosi 3a deymiz. Bizga aytibdi, shu narsa debdi, teng debdi. 12 ildosi 3 ga teng debdi. Buni qisqartirsak, 4 ga tengligini ko'rishimiz mumkin. Xuddi shu gap mana bu yerda ham ishlatiladi. Xo'p, bu muntazam 8 burchak endi. Muntazam 8 burchak. Muntazam 8 burchakda endi kichik diagonal haqida gaplashamiz. Katta diagonal, kichik diagonal. Bu yerda endi 3 xil diagonal bo'ladi. Mana bu o'rtancha diagonal bo'lsin. Bir uchidan chiqish mumkin bo'lgan diagonalga e'tibor bering mana. Tak, mana qilaylik. Tenglari bir xil. Mana shu ikkalasi teng. Ikkita sariq bir-biriga teng. Mana bu ikkalasi bir-biriga teng. Uzunligidan ham chamaq tursiz. Demak, katta diagonal bitta bo'ladi mana. Bitta uchidan chiqayotgan bitta. Katta diagonal. Xo'p, bizdan x sariqda top, ya'ni o'rtancha diagonalni top deb aytayapti. Demak, bitta uchidan uzunligi 3 xil bo'lgan hozir diagonallar chiqaryapmiz. Ko'kdagi kichik diagonal, sariq o'rtancha diagonal, demak qizil bu uzun diagonal hisoblanadi 8 burchak uchun. Demak, BC tomon 6 ga teng ekan, buni top degan. Bu ham 6 ga teng, bu ham 6 ga teng. X ni topish uchun bemalol qani qaraylikchi, agar boshqa shakllar ham katta, uzun, kichik diagonallarni so'ragan bo'lsa, yo'q, boshqa yo'q, so'ramagan ekan. Agar boshqa burchaklarni ham so'ragan bo'lganda formasini berib ketgan bo'lardim. Formasini keltirib chiqarib berib ketgan bo'lardim. Demak, ehtiyoj yo'q. Xo'p, yaxshi. Endi nima qilamiz buni? Mana bu trapetsiya uchun mana tushiramiz mana buni. Buni ham tushiramiz. Hop, nimaga teng? Nimaga teng? Nimaga teng? Xo'sh, mana uzunlik 6 bo'lsa, mana bu 6. Ayt 6. Ay, burchakda bilamiz endi mana 90 gradus bo'lsa, 8 burchakda bitta ichki burchagi n-2 180 taqsim n formuladan hisoblasak bo'ladi. 8 minus 2. Endi men nechaga tengligini aytib o'tib ketmayapman. Har safar ishlab ko'rsatib beryapmanki, sizga tushunarli bo'lsin. 135 chiqyaptimi? Bu bilan buni qisqartirdik. Bu demak 3 qoladi. Bunga 45 bo'ladi. Demak 135. 135 bo'lsa, mayt 45 bo'ladi. Agar 45 bo'lsa, bu 90 ligidan bu ham 45 lik kelib chiqadi. Demak, mana bu 3 ildosi 2 ga teng. Bu ham 3 ildosi 2 ga teng. Mana bu ham 3 ildosi 2 ga teng. Chunki teng 3 burchakda bu. Ikkita chekkada turgan mana bu 3 burchaklarimiz aynan bir xil 3 burchak bo'ladi. 6 qo'shilgan 6 ildosi 2 degan javob bo'lar ekan. Katta diagonal uzunligi mana shunday topiladi. Xo'p. Endi bu ham endi bu uzr katta diagonalimiz kichik sariq mana o'rtacha diagonal uzunligi so'ralgan ekan. O'shani top degan. Bu yerda ham shunaqa savol ekan. Buni ham shu yuqoridagida ishlab qo'ysangiz bo'ladi. Menda bu yerda endi do'stlar uzun diagonal so'ragan, qarang. Kichik diagonalligini birinchi hisoblab olamiz. Esa 9 ga teng. Keyin buni hisoblab qo'yamiz. Ma'qul. Xo'sh. Bu qanaqa uchburchak bu? To'g'ri burchak uchburchak. To'g'ri burchak uchburchakligini bitta aytib o'tay. Ichki burchak nechaga teng deb aytdik? Yuqorida 8 burchak 135 dedikmi? 135 bo'lsa mana 22,5 dan bo'ladi endi. Bu ham 22,5 dan bo'ladi. 45 ketgandan keyin 90 gradus bo'ladi mana bu. 90 gradus bo'lsa, demak bu ham 9 ga teng. Chunki ikkalasi teng. Bitta uchidan chiqadigan kichik diagonal, demak bu 9 ildosi 2 ga teng bo'ladi.
Bu ham yuqoridagidek bir xil. Faqat endi ikkisi topish kerak ekan. Demak, katta diagonal nimaga teng bo'ldi? Yana o'shani o'tkazib olasiz. Mana bu shakl uchun to'g'ri uchburchak bo'lishini isbotlab o'tib ketdik. Endi bu yerda bu ham x ga tengligini hisob ko'ryapmiz. Bu ham x ga tengligini hisob ko'rib, bitta Pifagor teoremasidan hisoblab olsangiz bo'ladi. Xo'sh, bu ham 8 burchak. Endi nima degan? Kichik diagonal bilan katta diagonalni topib oling. Endi kichik diagonal muammo emas. Bu 8 bo'lsa, mana bu yer necha edi? 135 gradus edi. X kvadrat barobar, aynan x kvadrat kerak ekan. X kvadrat 8 kvadrat 8 kvadrat minus 2 ko'paytirib 8 ko'paytirib 8 kosinus 135 gradus los 2 taqsim 2 ga teng minusda. 2 bilan 2 qisqaradi. X kvadrat teng bo'ladi. 8 kvadratdan chiqarsak, bu yerda 2 ta qoladi. 2 plus ildiz 2 bo'lar ekan. Xo'p. Endi y ni hisoblab olamiz. Y ni hisoblasak, y boya aytganimizdek yuqorida. Tushirib olamiz mana buni. Evet, nechaga teng? 8 ga teng. Mana bu yer 45 teng yo'li to'g'ri burchak uchburchak bo'ladi deb kelishib oldik. 8 bo'lsa, mana biz o'ylaymiz. To'g'ri ildiz 2. Bu ham to'g'ri ildiz 2 Pifagor teoremasidan. Demak, bu ham to'g'ri ildiz 2 bo'ladi. Demak, 8 plus 8 ildiz 2 bo'lar ekan. Y-imiz. Ikkalasini endi hisoblab qo'yamiz mana bu. X kvadratimiz 8 kvadrati 2 plus ildiz 2. 8 bilan 8 qisqartiriladi. Ayiramiz. 8 plus 8 ildiz 2 ni. 8 qavsdan tashqariga, 8 qavsdan tashqariga chiqarib yuboradigan bo'lsak, 8 o'zi qoladimi deyman chog'i. Xo'p. Kichik diagonalni 6 ga teng bo'lgan muntazam uchburchak perimetrini toping. Kichik diagonal ildiz uchadi dedik. Ildiz uchani 6 ga tenglashtiryapmiz. Perimetri so'ragan. 6 burchak bo'lgani uchun 6 deymiz. Tepadan topib pastga olib kelib qo'yiladi. A va B diagonallar O nuqtada kesishadi. Bu O burchakni toping debdi. 6 burchak chizib, yuqoridagidek ishlarkansiz yuqorida keltirilgan ekan do'stlar. Demak, A, B, C, D, E, F A va B diagonallar O nuqtada kesishadi. B osi burchakni toping. Mana buni toping debdi. Because teng yo'li uchburchak bo'ladi. Demak, bu burchagimiz ichiga teng. Bu burchagimizcha 60 bo'ladi. Ana 60 deb o'zi 30. Chunki 120 ku bitta burchaga 6 burchakdan 30 dan bo'ladi. 30 120 bo'lsa mana bu yerdan 30 bo'ladi-da. Ikkalasi orasida burchak 60 ga teng bo'ladi. 55 javobi shu 60 ga to'g'ri kelar ekan. B O sini toping degan. B O sini toping degan bo'lsa, mana buni hisoblayapti. Mana bu B O S mana bu. Bu 120 ga teng bo'ladi. Xo'sh. Keyingi savolimiz. Muntazam 6 burchakni A va B degan O nuqtada kesishadi. A O 12 ga teng. A O 12 ga teng. Demak, do'stlar, bu yerda bitta narsani amallaymiz. Mana bu katta diagonal 2 ga teng, bu A ga tengligini tushunarli. Bu trapetsiya bo'ladi mana bu. Trapetsiyamizda mana bu diagonallar hosil qilgan burchakka ko'ra hal qilsak bo'ladi. Demak, 2A bu yer A bo'lsa, diagonallari ham xuddi shunga nisbatda bo'linadi. Agar bu yer 12 bo'lsa, bu yer 6 bo'ladi. 12 ni 6 ga bo'lsak 2 chiqish kerak. 2A ni A ga bo'lsak ham 2 chiqish kerak.
Demak, kichik deganimiz 18 bo'ldi. Ya'ni 12 ga 6 ni qo'shsak 18 bo'ldi. Los 3a edi. A teng bo'ladi 6 los 3 ga. Perimetr hisoblanadigan 6a. 36 los 3. Xo'p, muntazam oltiburchak kichik deganal unga teng, katta deganal toping. Demak, buni hisoblab qo'yamiz. Kichik deganal los 3a ga teng ekan, katta deganal 2a ni toping degan. Tomoni albatta chizib, bu faqat hisoblab emas, chizib oxirigacha yetkazib qo'yasiz. Tomoni 6 los 3 ga teng bo'lgan muntazam abs oltiburchakni A va B degan o'rnoqda kesishadi. BO kesma uzunligini toping. A va B deganlar A va B degan o'rnoqda kesishadi. BO ni top deganmi? BO ni top degan. Mana shu do'stlar, mana bu 6 bo'lsa, bu ham 6 bo'ladi, ikkalasi tengyorli bo'ladi-da. Mana shu 56-savol bilan bir xil ishlanar ekan. 58 ni chizib oxiriga yetkazib qo'yasiz. Muntazam oltiburchak ichidan olingan qandaydir nuqtadan uning tomonlarigacha bo'lgan masofalar yig'indisi 18 ga teng muntazam oltiburchak perimetrini toping debdi. Demak, tomonlar yig'indisi boya aytganimizdek 3 ildosi A ga teng, shu 18 ekan, shu yerdan 6 ani hisoblang debdi. Bu qayerdan kelib chiqdi bu desam? Mana bu yerda aynan shu narsani tahlil qildik mana. Tomonlardan olingan nuqta, ichidan olingan nuqtadan tomonlarga perpendikulyar tushirildi va buni biz yuqorida 3 ta diagonal deb aytdik. Bitta diagonalimiz kichik diagonalimiz ildosi 3a bo'lsa, shundan 3 ta dedik. 3 ildosi 3a bo'lar ekan. Demak, oltiburchak ichki sohasidan olingan nuqtadan tomonlarigacha tushirilgan masofalar yig'indisi 3 ildosi 3a ga teng. Buni oxirigacha yetkazib qo'yasiz. Xo'p, endi keyingi savol. ABCda muntazam oltiburchakning AB tomoni asos qilib oltiburchakka tashqi AB kvadrat, ABKL kvadrat yasaldi. AKS burchakni toping. Yaxshi. Oltiburchakning AB tomoni asos qilinib, AB tomoni asos qilinib, oltiburchak tashqarisida ABKL kvadrat yasaldi. AKS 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 burchakni toping, ya'ni mana burchakni toping debdi. Yaxshi, buni topishga harakat qilamiz do'stlar. Mana bu uchburchagimiz avvalo tengyorli uchburchak ekanligini va to'g'ri burchagi tengyorli uchburchak ekanligini bilgan holda bu 45 gradus deymiz mana shu burchakchani. Endi mana burchakchani topishimiz kerak. Bu burchagimiz mana bu uchburchak uchun bu tengyorli uchburchak bu ham. Va mana bu 120 bo'lsa, bet 60 liga tushunarli. 60 bo'lsa, teng bo'lsa, demak bu bizning chizmada maksimal xato chizimiz betdan 60 bo'ladi, betdan 60 bo'ladi. Xuddi bizning xayolimizda bu. To'xtang. Bu davomida emas-ku bu. Bu davomida emas-ku bu. 90 gradusligi aniq. Demak, 90 bo'lsa bet necha bo'ladi? 120. 90 ga 120 ni qo'shsak 150 gradus bo'lar ekan mana bu. 360 berish kerakmi? 150 bo'lsa 30 gradus bo'lar ekan bu. Demak, 45 ga 30 ni qo'shishimiz kerak. %50 bo'lsa qanday 30 bo'ladi? Mana 15 bo'lmaydimi? Ichki burchak. Xo'sh. Ana endi yuza qismiga kelib oldik do'stlar. Shunaqa misollar berilsa, bitta chizma bilan hal qilib olish juda ajoyibda. Olti burchak 6 ta muntazam uchburchak yuzasidan iborat. Mana shunday bo'lyapti. Eda 8 ga teng bo'lsa, mana shu uchburchakning yuzasini hisoblaylik. Qolgani ham hammasi shunga teng bo'ladi. S barobar ildosi 3 taqsim 4 a kvadrat, a o'rni 8. Bu muntazam oltiburchakni, muntazam uchburchak yuzasining formulasi. Ildosi 3 taqsim 4 a kvadrat. Endi shuni 6 ga ko'paytirib qo'yamiz. 6 ko'paytiruv 16. Ildosi 3. 96 ildosi 3. Demak, muntazam oltiburchakning formulasi, agar bu yerda yana yuzaga keladigan bo'lsa, uning formulasini berib ketaman.
kelmagan, demak forma shart emas. Olti burchagi o'zini uchun yozib ketaman. Yuzasini formulasi 6 ko'paytirilgan ildosi 3 taqsim 4 a kvadrat. 6 bilan 4 qisqartirsak 3 taqsim 2 bo'ladi. 3 taqsim 2 ildosi 3 a kvadratdan bemalol foydalanib hisoblasangiz bo'ladi. Xo'p, bizdan hozir so'ragandi bu odini so'ragan ekan-ku. Odini so'ragan bo'lsa, shu bitta uchburchak yuzasi, mana uni so'ragan ekan. 6 ildosi 3. 6 burchak yuzasi esa 96 ildosi 3 bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. Shu bitta ham shu gapni aytib o'tib ketaylik do'stlar. Bitta chizmalar bilan. Mana bu. Chekkada hosil bo'ladigan yuzalar hammasi bir-biriga teng mana bular. Uchalasi ham bir-biriga teng. Chekkadagilar SS bo'lsa, o'rtadagi 3S bo'ladi. Chekkada yuzalar SS bo'lsa, yuzasi o'rtadagi katta uchburchak yuzasi 3S bo'ladi. Ana bizda endi Edison o'zini so'ragan. Shuning uchun bu ham 12 bo'ladi. Orasida burchak mayt 120 ligini bilamiz. S o'sha so'ragan 12 ko'paytirib 12 taqsim 2 sinus 120 gradiusdan bemalol foydalansak bo'ladi. Buni qisqarsa 6, buni 120 bilan buni qisqartirsa 2, 2 emas 3 ekan va ildosi 3 ham qoladi. 36 ildosi 3. Olmuş 3-chi savol. Fda bo'lsa, F'ni top debdi. Endi mana muntazam kichik diagonal bo'lsa, bu yerda A ni topamiz. A ni topsak, boyagidek 100 dan bemalol hisoblasak bo'ladi. S Fd shu uchburchak yuzasi A kvadrat taqsim 2 sinus 120 gradusdan topsak bo'ladi. Bu yerda A ni topishga sharoit qilib qo'yilgan. Xo'p. Demak, A nechaga teng? 6 ga teng. Mana bu nimaga teng desa, bu yer endi ildosi 3 mana diagonal ildosi 3A, ildosi 3A. Shuni mana shu shaklli yuzi demak 6 burchak yuzasining yarmiga teng dedik, yoki dedik. Shu muntazam uchburchakda yuzasini hisoblab qo'ysangiz bo'ladi. S uchburchak, muntazam uchburchak yuzasi ildosi 3 taqsim 4 A kvadrat. A ni o'rnida ildosi 3A kvadrat kelyapti. Muntazam uchburchagimizning tomoni ildosi 3A bo'lganicha shuni qo'yib yuboryapmiz. Demak, A ni o'rniga 6 ni qo'yasiz, A 6 ga teng va hisobini oxirigacha yetkazib qo'yasiz. Keling, shunisini oxirigacha yetkazib qo'yay. Ildosi 3 taqsim 4 3A kvadrat 36 bo'ladi. Bu bilan buni hisoblatasak 9 bo'ladi. 27 ildosi 3 ga to'g'ri keladi 64-savolimizda. Xo'p, 65 ham shundan ekan. Endi 66 bu 10 mana esa 10 ildosi 3 kichik diagonal chunki bu. Endi hisoblang 4 burchak yuzasini 10 ga 10 ildosi 3 ko'paytiramiz. 100 ildosi 3. Olmuş 7 6 burchak yuzasini hisoblang debdi. A bor. Yuqorida aytdik, nechaga teng? 3 ildosi 3 taqsim 2A kvadrat. A ni o'rniga 6 ni qo'yib hisoblab qo'yasiz. Bu yerda ham shu ildosi 3A. Mana A ni topasida 6 burchak yuzasi esa 3 ildosi 3 taqsim 2A kvadrat. A ni o'rniga topib qo'yasiz bu yerdan. Bu yerda 2A deb berilgan ekan. S barobar 3 ildosi 3 taqsim 2A kvadrat. A ni o'rniga qo'yasiz. 4 bo'ladi. 4 kvadrat 16 2 24 ildosi 3 bilan chiqib ketasiz 69 da. Xo'p, endi yarmini toping debdi. Mana trapez 6 burchak yarmini. Bitta S bo'lsa, beta S ikkita teng yarmga ajratilganda, shuning uchun 3 ildosi 3 taqsim 2A kvadrat taqsim 2 deymiz. Ya'ni mana 4 ga bo'lib ketsak bo'ladi. A 10 ga tengligi aniq. Hisoblab qo'yamiz mana S yuzasi. 70. Endi qismini toping debdi. Mayt S bo'lsa, mana chekkadagilar ham S, o'rtada 3S dedik. Demak, hozir biz nimani topishimiz kerak? Bitta S ni topib, shuni 5 tasini topib qo'ysak bo'ladi. 5 S topishimiz kerak ekan. Bitta S yuzasi esa A bunga teng bo'lsa, demak, ildosi 3 taqsim 4 A kvadratdan foydalanib, bitta S yuzasini hisoblab qo'yamiz. 8 kvadrati 16 ildosi 3 bo'ladi. Shuni 5 ko'paytiramiz. 80 ildosi 3 bo'ladi. 71 javobi. Xo'p, endi 72-savolimiz. Bu endi bundan ozgina izlanish qilishimiz kerak bo'ladi. Muntazam 6 burchak F 8 ga teng. 8 bo'lsa 4 4. O'rtasi ekanda, tomon o'rtalar deb aytyapti. 4 4 bo'lsa, bu ham 4. Bu nechaga teng? 120 ga teng. 120 bo'lsa, bu 4 ildosi 3 bo'ladi. Bu 30, bu 30 bo'lgan hisobidan.
to'g'rildosi 3 demak, mana bu 6 burchakni tomonlari to'g'rildosi 3 dan ekan. Endi 6 burchakni yuzasini hisoblang deganimi? Yaxshi, S 6 burchak yuzasi to'g'rildosi 3 taqsim 3 4 4 emas 2a kvadrat to'g'rildosi 3 kvadrati bo'ladi hozir. 3 to'g'rildosi 3 taqsim 2 16 ko'paytirilgan 3. Buni hisoblasak 8. Demak 8 bo'lsa 48 to'g'rildosi 3. 72-javobi. Javob 72 ekan. Xo'p, endi bu tomon 6 bo'lsa debdi. Kattasini top debdi. Demak, mana bu yerda endi bu 30 gradus, bu 30 gradus, bu 60 gradus, 120 gradusdagi tushunarli. 120 gradus bo'lsa, mana x ni topamiz. X o'rtalarida deb aytilgan bu yerda ham. X taqsim sin 30, 6 taqsim sin 120. X barobar 2 los 3. Demak, tomonimiz 4 los 3 ga teng jami. 6 burchak yuzasi 3 los 3 taqsim 2a kvadrat, ya'ni 4 los 3 kvadrat. 3 los 3 kvadrati 16 3 8 72 los 3. Xo'p, f-ni toping debdi. Yuqorida aytdik, bunaqa savollar qaradik. Bu yerda ham shu, yuqorida aytdik bu s nechaga teng bo'lishini. Hamma narsa borda, topish uchun. 74 dan 75, 6 bo'lsa, orasida burchak 120 bo'lsa, endi yuzani topish qiyin endi. Tak bu yerda 12 bo'lsa, mana bu 24 ga teng. Bu 8 burchak ekan bu do'stlar. 8 burchak. 8 burchak uchun ham shunaqa formulamiz bor. Sakkiz burchak uchun demak, agar mayt s bo'lsa, bet s bo'lsa, bet 2s bo'ladi. Bu ham shunday, o'rtasi 2s bo'ladi. Shunda to'liq 8 burchakka holati kelib chiqadi. To'liq 8 burchakning yuzasi. Xo'p, men bu yerdan 12 ekan, tak topamiz s yuzasini. 12 bu. Xohlasak mana shu shaklda bizdan so'ralgan mana bu qizil to'rt burchakda xohlasak 3 ta ketma-ket 3 ta shaklga ajratib olamiz. Mana 3 burchak yuzasi, bu 3 burchak yuzasi, o'rta esa 4 burchak yuzasi qilib ajratsak bo'ladi. Xo'p, 12 bo'lsa, demak 6/2 dan bo'ladi mana bu. 4 burchak 3 burchak bo'ladi, chunki demak ikkita bo'lgani uchun 6/2 taqsim 2 bo'lamiz, ko'paytirib 2 deymiz. Mana ikkitasini hisobladik yuzasini. Demak, bu o'rtadagini kelsa plus 12 ko'paytirib 6/2. Bular qisqarib ketadi. 72 bo'ladimi? 72 plus 72 o'rtasida 2. Bu ham shunaqa savol. 77 ham. Endi 78 ga. Desa nechaga teng? Desa 8 ga teng. Yaxshi, endi mana uni topib olishimiz kerak. 8 bo'lsa, bet 135 gradusda 8 burchak rosa aylantirdik. Demak, bu x ni topamiz diagonalni. X kvadrat 8 kvadrat 8 kvadrat minus 2 ko'paytirib 8 ko'paytirib 8 kosinus 135 gradusda minus 2 taqsim 2 ga teng. Buni qisqartirib olamiz. X teng bo'ladi 8 chiqarib olsak, ildosida 1 plus 2 plus ildos 2 bo'ladi. Demak, endi x kvadrat top degan x kvadratimiz yuzani beradi aynan. Demak, 64 plus 64 ildosida 2. 78 javobi shu. 128 ekan, 64 da chunki. Xo'p. Muntazam 8 burchakka o'zini yuzasini hisoblang debdi. Muntazam 8 burchak yuzasini hisoblash formulasi. Demak, s barobar
8a kvadrat taqsim 4 qatangiz 180 taqsim 8. 2a kvadrat qatangiz 122,5 bo'ladimi? 45 bo'lsa 22,5. 2a kvadrat bu qatangiz 45 nima desak bo'ladi? 1 plus ildiz 2 taqsim 2 ildiz 2 taqsim 2. Hop. 2a kvadrat 2 plus ildiz 2 ildiz 2. 2a kvadrat ildiz 2 plus 1 da formulasi demak. Mana 8 burchak formulasi shu. Shundan foydalandik. Hop, endi ana o'rniga 2 qo'yamiz, 6 qo'yamiz. Shunda 36 72 ildiz 2 plus 1 bo'ladi. 2 6 kvadrati ildiz 2 plus 1. Keyingisiniki 10 ekan. Bu-chi. Mos tomonlari sida 10 ga teng debdi. Formulasini eslab qoling. 8 burchakni, demak 2a kvadrat ildiz 2 plus 1. Muntazam 8 burchak yuzasidan hisoblash formulasi. Xo'p, sida 10 ga teng, qani sidamiz? Sida 10 ga teng, 5 5 dan ajratiladi. Demak, bu yerdan 5 135 a, ichki burchak 135 bo'ladi. Mana bitta x ni topsak bo'ldi. X kvadrat barobar 5 kvadrati 5 kvadrati minus 2 ko'paytirib 5 ko'paytirib 5 ildiz 2 taqsim 2 minusdan plus bo'lib ketib qoladi. Xo'p, x kvadrat teng bo'ladi 25 25. 50 plus 25 ildiz 2 bo'ladi. Shu mana buni qo'yib yuboramiz. X kvadrat, a kvadrat bilan x kvadrat tengda. Hozir bizning holatda. Yigirma besh chiqarsak 2 plus ildiz 2 ildiz 2 plus 1. 50. Buni ham ildiz 2 sini ham chiqarsak ildiz 2 plus 1 kvadrat. 50 ildiz 2 3 plus 2 ildiz 2. 50 3 ildiz 2 plus 4. Sakson ikkinchi savol. Kichik diagonal 12 ga teng bo'lgan 6 burchak yuzasini toping. Ildiz 3a. 6 burchak yuzasi ildiz 3 taqsim 2a kvadrat. Tepadan a ni topasiz, pastga qo'yasiz. 6 burchak perimetr 6a, yuzasini hisoblang. 3 ildiz 3 taqsim 2a kvadrat. Xo'p, muntazam 6 burchakni a va b degan o'rindiqda kesishadi. Agar b osi 3 burchak yuzasi 10 ga teng bo'lsa, muntazam 6 burchak yuzasini hisoblang. Tak 10 bo'lsa, buniki 40 bo'ladi. 420 20 taraf ketar ekan. Xo'p. Demak, do'stlar, A B C D E F A C va B D. A C va B D. Mana bu katta diagonal, bu 2a ga teng. Bu kichik diagonal a ga teng. Mana yuzasi 10 ga teng ekan. Agar bu yuzasi 10 bo'lsa, mana 2a ida S1 taqsim S2 A1 taqsim A2 ni kvadrati degan formuladan foydalanamiz. Shunda A taqsim 2a ni kvadrati bo'lsa 1 taqsim 4 bo'ladi. Demak, bu 440 bo'ladi-da endi. 10 dan 4 marta katta 40 bo'ladi. Yon tarafdagi esa trapetsiya bu, mana bu shaklimiz. Hosil bo'lgan A, B, C, D bu trapetsiya bo'ladi bu. S barobar 10 ko'paytirib 40 dan ildizdan chiqaramiz 20 bo'ladi. Demak, bu 20 ga teng. 20 ga teng. Xo'p, tepasi nima bo'lib yozadi tepa? 20 20 50 90 bo'ladi, pas ham 90 bo'ladi. 84 javobi 180. ASD A B C D E F A C D. Mana bu 24 ga teng ekan. Bu 24 ga teng. 6 burchak yuzasini hisoblang. Mana ildiz 3a edi, bu a edi. Perpendikulyar bo'lishini aytdik. Ildiz 3a ko'paytirib a taqsim 2 barobar 24. Xo'p. 6 burchak yuzasi esa 3 ildiz 3 taqsim 2 a kvadrat. Mana nimaga teng? Mana bu. Shu 24 ekan, 3 ko'paytirib 24 72. 85 javobi.
Katta diagonal A ga teng bo'lgan muntazam 8 burchakning yuzini hisoblang. Katta diagonal A ga teng bo'lgan muntazam 8 burchakni yuzini hisoblang. Katta diagonal A. Demak, katta diagonal A mana bu A bo'lar ekan. Yuzini hisoblang debdi. Xo'p, bu yerda endi x bo'lsin tomoni, bu ham x bo'lsin, bu x bo'lsin, bu x bo'lsin. Buni tomoni nima dedik? Balandlik tushirganimizdan keyin x taqsim 2 dedik, x taqsim 2 dedik, bu x dedik. Demak, bitta Pifagordan o'sha yerdan x ni topsak yetarli bo'ladi. X ni topsak bo'ladi. Pifagor x kvadrat plus mana bu endi 2 ta bo'lgani uchun 2 - 2x plus x kvadrati barobar a kvadrat bo'ladi. X kvadrat qavsini tashqari chiqarsak 1 plus tak x kvadrat plus x kvadrat plus 2 plus 1 da barobar a kvadrat. X kvadrat chiqarsak 1 plus plus 2 plus 1 barobar a kvadrat. Demak, x kvadrat teng bo'ladi a kvadrat taqsim 2 plus plus 2. Endi 8 burchak yuzasining formulasi yozib tayyorlab qo'yibmiz mana. Bizda 2x kvadrat bo'ladi. 2x kvadrat a kvadrat 2 plus plus 2 plus 1 bo'ladi. Bu bilan buni qisqartirsak plus 2 bo'ladi. Bu bilan buni qisqartirsak plus 2a kvadrat taqsim 2 mi? Ana shunaqa. Xo'sh. Mana kvadrat qolib ketdi aytdim, xato topolmayapman deb. Kvadrat qolib ketganidan keyin mana kasha bo'lib ketib qoldi. X kvadratni chiqarsak 1 plus endi bu necha bo'ladi? 3 plus 2 plus 2 bo'ladi. Plus a kvadrat x kvadrat a kvadrat taqsim 4 plus 2 plus 2. Maytga qo'yamiz. 2a kvadrat taqsim 2 ni chiqarsak 2 plus plus 2 bo'ladi. Bu 2 bilan qisqartirib yuboramiz. Plus 2 plus 1. A kvadrat taqsim plus 2 bo'ladi yoki irratsional to'xtarsak plus 2 taqsim 2a kvadrat. Xo'sh, endi muntazam olti burchak ichidan olingan qandaydir nuqtadan uning tomonlargacha bo'lgan masofalar yig'indisi 12 ga teng olti burchak yuzasini hisoblang. Yuqorida bu savollarni qaradik. Buni sizga tashlab ketamiz. Muntazam 20 burchakning bir uchidan chiqqan eng kichik diagonallari orasidagi burchakni toping. Eng kichik 20 burchak eng kichik diagonallar orasidagi burchak. Demak, muntazam 20 burchak bir uchidan chiqadigan diagonallar soni do'stlar n-3 ta. Ya'ni 20 dan 3 chiqarsak 17 ta diagonal chiqar ekan. 17 ta diagonal. 17 ta diagonal 18 ta burchak hosil qiladi. 18 ta burchak hosil qilsa deylik, mana bu eng kichkinasi, mana bu eng kichkinasi. 1, mana 18-burchak. O'rtada demak 16 ta burchak bo'ladi. Shu 16 ni bitta har bittasi boyaga bitta uchidan chiqadigan diagonallar x deb oldik, 180 taqsim alfa deb hisobladik. 180 taqsim n deb hisobladik. 180 ni bo'laman 20 burchak bo'lgancha 20 ga bo'laman. Bu 9 gradusga teng bo'ladi. Demak,
16 ta bu yerda burchak hosil bo'lgani uchun 16 ni 9 ga ko'paytiraman deb 144 gradus deb qo'yaman. 88-savolimiz. Xo'p, 78. Muntazam 30 burchak bir uchidan chiqqan eng kichik va eng katta diagonal orasidagi burchakni toping. 30 burchak bo'lsa, bir uchidan chiqqan eng katta va eng kichik diagonal. Birinchi 6 burchakni misolda keltirib olay do'stlar, chizishga qulaydi menga. Bir uchidan nechta diagonal chiqadi? 3 ta diagonal chiqadi va o'rtadagi eng kattasi hisoblanadi. Juft burchakli bo'lsa, o'rtadagisi eng katta bo'ladi. Ya'ni bu yerda 3 ta diagonal bo'ladi, birga 3 qo'shib 2 ga bo'lsak, shu o'rtasi bo'ladi dedi xolos. Ikkinchi diagonal bo'ladi. Endi 30 burchakdachi bir uchidan chiqadigan diagonallar soni n-3 ta. 30 - 3 27 ta diagonal chiqar ekan. 1 + 27 taqsim 2 bo'lsa 14-chi diagonal eng o'rtadagi diagonal bo'ladi. Bizdan savol so'ragan eng kichkinasi va eng kattasi debdi. 30 burchak uchun birinchi diagonal va 14-chi diagonal bo'ladi. Endi mana bu burchaklari orasidagi burchaklar soni. Orasidan burchaklar diagonallar chiqadi demoqchiman-da. Orasida demak 13 ta hozir burchak chiqadi bu yerda. 13 ko'paytirilgan deb yozamiz. Bitta burchagimiz alfa burchagimiz 180 taqsim 30 ga teng bo'ladi. 13 ni 6 ga ko'paytiramiz. 78 gradus bo'lar ekan. Qavariq kub burchakning ichki burchaklari barchasi n-2 pi deb yozaylik, chunki 5 pi berilgan ekan. Va bitta tashqi burchagi, deylik alfa bo'lsin. Yig'indisi 51 pi taqsim 2 ga teng. Xo'p, uning nechta tomoni bor? Tenglik bitta, noma'lum ikkita. Diafant. Demak, bu yerda tashqi burchakka, mana tashqi burchak bo'lsa, misol uchun mana bu alfa 1, bu alfa bo'ladigan bo'lsa, xo'p, alfani holati qanday? Alfa 1 ning holati qanday? Juda mana bu to'g'ri chiziq yotib olsa, 0 bilan pi orasida bo'lishi mumkin-da. Juda bir yotib olsa, chunki mana bu ikkalasining yig'indisi 180 da. Demak, 0 bilan 180 orasida bo'lishi kerak. Bu yerda alfa nimaga teng bo'ladi? Alfa 51 pi taqsim 2 ayrilgan n-2 pi. Ya alfa o'rniga qo'yib yuboramiz. Alfa o'rniga qo'yib yuborsak, demak bu 0 dan katta, bu pi dan kichik. Pi ga bo'lib yuborilsa 0 bo'lsa necha bo'ladi? 25 mana 5 midi? 10,2 minus n plus 2 kichik 1. Endi qoldiramiz. Minus 12, tak minus 12 emas, 12 minus 12/2 minus n va bu qo'shsak minus 11/2 bo'ladimi shunda? Minusga bo'lib yuborsak, demak 11/2 dan n 12/2 gacha. N natural son bo'lgan hisob qilsak 12. Xo'p, 90-savol. Muntazam kub burchakning ichki burchagi 160 dan katta, ammo 160 dan kichik. Xo'p, bo'lsa uning nechta tomoni mavjud? Demak, 160 dan katta muntazam kub burchakning ichki burchagi n-2 180 taqsim n. Lekin 162 dan kichik. Bo'lsa uning nechta tomoni bor? Tak, endi bu yerda tengsizlik qilib ushlab o'tirmaymiz do'stlar. Endi 150 dan katta, 160 dan katta bo'lsa, tak 150 bo'lishi nima bo'lishi kerak edi? 160 bo'lsa necha bo'lar edi? Sistem qo'ytirmaylik, chunki n o'zi natural son bu yerda. Taqriban olib hisoblab ketaveramiz. Misol uchun 14 desak nima bo'ladi? 14 burchakda ichki burchaklar nechaga teng? Demak, 14 dan 2 ni ayirsak, ichki burchak, bitta ichki burchak. 14 ni 2 ni ayiramiz 12, 12 ni 180 ko'paytiramiz va 12 ga bo'ladi, 14 ga bo'lamiz. Taxminan 150 turlar atrofida. Demak, yurishimiz kerak. 20 deylik. Qani necha bo'ladi? 20 desak. 18 ko'paytirilgan 180, 20 9 bo'lar ekan. 162 bo'lar ekan. Demak, 20 burchakda ichki burchak, demak 19 burchakka qaraymiz endi. Enga 19 burchak beraylik, qanday bo'lar ekan? Xo'p, endi o'xshash kerak. 17 ko'paytirilgan 180 deymiz. 180 ni bo'lamiz 19 ga. 161 nimadir chiqar ekan. Demak, aynan shu gap to'g'ri keladi. n barobar 19. Natural son bo'lgani uchun oson topib qo'ya qoldik. Tomonlar soni. Shuning uchun shunaqa. Xo'p. Endi keyingi savol. Muntazam
8 burchak o'rtalarni tutashda hosil bo'lgan kub burchakning perimetri 8 burchak perimetriga nisbatan toping. Muntazam 8 burchak tomonlar o'rtalarini tutashtirishda hosil bo'lgan o'rtalar tutashtirishda hosil bo'lgan perimetr nisbatini toping debdi. Xo'p, yaxshi. Demak bu A bo'lsa, A taqsim 2, A taqsim 2, A taqsim 2. Mana bu 135 gradusligini yuqorida aytdik. X ni topsak bo'ldi. Xo'p, x kvadrat teng bo'ladi A kvadrat taqsim 4, A kvadrat taqsim 4 minus 2 A taqsim 2, A taqsim 2 los 2 taqsim 2 minusdan plus bo'lib ketib qoladi. Xo'sh, demak x A kvadrat taqsim 4 chiqarsak, bu yerda 2 ta qoladi. Bu yerdan A kvadrat taqsim 4 chiqarsak, los 2 qoladi. Xo'p, ildiz oladigan bo'lsak, x teng bo'ladi A taqsim 2 ildosida 2 plus ildos 2. Endi shu endi javobimiz. Nisbati degan x ni A ga nisbat qilishimiz kerak. Ildosi 2 plus 2 taqsim 2. Xo'p, 93 savol. Kub burchakning barcha tashqi burchaklari bir-biridan farqli va butun sondagi graduslar bilan ifodalansa, uning tomonlar soni eng ko'pi bilan nechta bo'lishi mumkin? Kub burchakning bir-biridan farqli, 1 gradus, 2 gradus deb ketaylik qani? Uning tomonlar soni eng ko'pi bilan nechta bo'lishi mumkin debdi. Butun sonlarda graduslar bilan ifodalansa, uning tomonlar soni eng ko'pi bilan nechta bo'lishi mumkin? Aytaylik, mayli 1 gradus, 2 gradus, 3 gradus, plus va hokazo gradus. N bo'lsa 310. Deylik shunaqa. Bo'lsa. 1 plus n taqsim 2 ko'paytirib n barobar 360. Eng ko'pi bilan degan uchun orasida farq 1 gradus bo'la oladi, yana necha gradus bo'ladi? Xo'p, shuni n kvadrat plus n 720 minus 720 bu tarafga olib o'tamiz. Taxminan nechaga teng bo'ladi endi bu? Diskriminant barobar endi taxminiy hisobga olamiz. 1 plus 4 ko'paytirib 720, demak bu 8 birmi? 28. Tamam, shu. N teng bo'ladi minus 1 2 8 1 taqsim 2. Taxminan 26 chiqyapti. Demak, natural son bo'lgancha 26 ni olamiz. 4-savolimiz. Kub burchakning barcha o'tmas burchaklari yig'indisi 2,5 gradusga teng bo'lsa, uning tomonlar soni nechta bo'lishi mumkin degan savol ekan. Aytaylik do'stlar, bu kub burchakning tarkibida alfa bu o'tmas burchaklar uchun, beta bu o'tkir burchaklar yig'indisi bo'lsin. Demak, mana bu hammasi o'tmas burchaklari hammasi mana shu. Endi o'tkir, to'g'ri burchak bo'lsa agar kub burchak tarkibida, demak bular yig'indisi aniq 2,5 gradusdan katta yoki teng bo'lishi mumkin. Ya'ni o'tkir yoki to'g'ri burchak bo'lmasligi ham mumkin-da. Shu 2,5 gradusdan katta yoki teng deymiz. Endi buni bilamiz. n-2 180 demak 2,5 gradus desak bo'ladi. n-2 2,5 gradusi 180 ga bo'lamiz. Xo'p, n-2 demak plus 2 bo'lib o'tadi.
13 14 ham deylik. 14 bo'lsa, minus 2 plus 2 o'tsa, demak 16. Demak, ko'pburchagimizning tomoni 16 yoki undan ko'p bo'lishi mumkin ekan. Xo'p, endi bitta jumlaga e'tibor beramiz endi. Ko'pburchakning o'tkir burchaklar soni nechta bo'ladi ko'pi bilan? O'tkir burchaklar soni ko'pi bilan 3 ta bo'ladi. Yoki bo'lmasligi ham mumkin. Misol uchun bitta 6 burchakni oling. Hamma ichki burchagi misol uchun 120 ga teng. Bu yerda o'tkir burchagi yo'q. Lekin misol uchun o'tkir burchaklar soni 89 bo'lsin deylik. Bu tashqi burchak nima bo'ladi? Tashqi burchak 91 bo'ladi, 91 bo'ladi. 90 mana tashqi burchak, bu ham 91. Bu o'zi shu yerda o'zi 270 bor hozir. Tashqi burchak uchun yani 360 bo'lishi 27 plus 27 va plus yani 60 bor. 87 bo'ladimi shunda? 87. Endi 87 degandan keyin bu 90 bo'ladi. Endi o'tkir bo'la olmaydi mana bu. Shuning uchun ko'pi bilan bizada o'tkir burchaklar soni shuncha bo'lishi mumkin ekan. Endi 16 ni tahlil qilamiz. 16 ni aytaylik, o'zi 16 gradusli 16 burchakni o'zi ichki burchaklar soni nechta? Yig'indisi nechaga teng? Shuni bir qarab o'tamiz. 16 dan ayiramiz 2 ni 180 ko'paytiramiz. 14 bo'ladi va 180 ko'paytiramiz. 14 180 ko'paytirsak 2520 bo'ladi. Endi do'stlar, 2520 bo'lsa mana 2,5 mingga o'tkirga, o'tmasga va 20 gradus o'tkirga tashib ketsak bo'ladi. Demak 16 tomonli bo'la olar ekan. Endi 17 ni qaraymiz. 17 minus 2 180. Xo'p, 17 minus 2 180. Demak bu 15 ko'paytirib 180 bo'ladi. Bu 2700 bo'ladi. 2700 qarang. 2,5 ming bunga tashab ketamiz va 200 gradus qoladi. Shu 200 gradus o'tkir burchaklarga bo'lib bera olamizmi? 3 tasiga. 3 tasiga 2 bo'lib bera olamizmi, yo'qmi? 3 tasiga bo'lib bera olamiz. Endi taxminan deylik. Misol uchun 70 60 qilib bo'lib berishimiz mumkin-da. Hop, 18 minus 2 180 bo'lsa. Endi bu 16 2000 880 bo'lyaptimi? 2880. Endi hisoblaymiz. 2500, tepada esa 3800 qolib ketyapti-da. 380. Endi 380 ni teng 3 ta bo'lsak ham, qarang. Bu teng 3 taga bo'lsak ham oshib ketadi-da endi bu 380. Ya'ni o'tkir burchak, 3 ta o'tkir burchak hosil qila olmaymiz, undan ko'p bo'lib ketib qoladi bu. 3 ga bo'lgan taqdirimizda ham, misol uchun 89 gradus deganimizda ham, shu mana shu ikkalasi 178 bo'ladi-da. Bu yana mana bu endi qolgani o'tmas burchak bo'lib qoladi. Shu necha qolsa ham o'tmas burchak bo'lib qoladi. Demak, bu mana bunga 2,5 mingga qo'shilib yana kattalashib ketadi. Bizga esa 2,5 mingdan oshish kerak emas edi. Shuning uchun 16 ga ruxsat, 17 ga ruxsat, 18 va 19 u tarafga ketdi. Hop, 95-savol. A, B, C, D, E, F muntazam 8 burchak berilgan. Stop belgisi bu. Mana bu to'rtburchagimiz yuzi, ya'ni trapetsiyamiz 12 ga teng. Pas ham 12 ga teng bo'ladi. O'rta 24 ga teng bo'ladi. Yarmiga teng deb aytgan edik-da buni. Hop, nima uchun yarmiga tengligini
burchak tepada yuqorida tushuntirgan edik. Xo'p, endi 8 burchak yuzi 12, 12, 24, ya'ni 48 ni beryapti. 96. Muntazam 6 burchak. A 3 ga teng, AF 4 ga teng. Muntazam emas ekan do'stlar. AF 4 ga teng, FE 5 ga teng, DS 2 ga teng. Barcha burchaklar teng, barcha burchaklar teng deyilgan ekan. Barcha burchaklar teng bo'lsa, do'stlar, bunga biz 3 burchakka to'ldirib yuboramiz. Mana shu tomondan o'tuvchi mana shu to'g'ri o'tdi deb hisoblaylik. AF 4, FE 5, DS 2. Hop, mana bu 120 gradus bo'lsa do'stlar, mana bu 60 gradus bo'ladi. Bu ham 120 gradus, hamma burchagi teng ekan, bu 60 gradus bo'ladi. Mana hamma burchagi teng, lekin muntazam emas, qarang. 60 gradus. 120, 60. 120, 60. Bundan nima kelib chiqadi? Muntazam uchburchakli kelib chiqadi mana bu. 4 bo'lsa 4, 4. Bu 2 bo'lsa mana 60 mi? Endi agar mana tomon soz x bo'lsa, x yaxshi. Endi umumiy hisobda qarasak, katta qizil uchburchagimiz ham muntazam uchburchakligini ko'rishimiz mumkin. Demak, tomoni nechaga teng desak, bu tomonga javob bera olamiz. Bu y deb belgilasak do'stlar, demak 4 plus 3 plus y plus 2 plus x, 4 plus 5 plus x. Bular teng hisoblanadi. Bular teng. Demak, bu yerda y topsak bo'ladi mana bu ikkalasidan. 9 ayrilgan 2, demak 7 ga teng bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu ikkalasidan esa x ni topsak bo'ladi. Y bilan qisqartirib olsak, x teng bo'ladi 2 ga. Bizdan savol so'ragan b-si, ya'ni y ayrilgan d, ya'ni x. D, x. Hop. 4 plus 3 plus y plus 2 plus x. 4 plus 5 plus AB AF 4 FE 5 DS 2. Şimdi endi muntazam uchburchagimiz tomon ichiga teng bo'ldi. 2 bo'lsa mana bu tomon 11 bo'lyapti. 11 bo'lsa bu 4 bo'lishga majbur bo'ladi-da. To'g'rimi? Y 4 bo'lishi kerak bo'lsa
Biz hozir nega buni 4 ga 5 qo'shsak 7, 2 ni ayirsak, 4 ga 5 qo'shsak 9, 2 ni ayirsak 7. Mana 4 plus 3 ku. Y lar qisqarsa 4 plus 5, mana 5 bo'lmaydi, mana 5 ekan bu. X 5 ga teng ekan. Xo'p, shunda 5 5 14 bo'ladi. 4 3 y dan necha dedik? 7 dedik. 7 bo'lsa 7 plus 2 9 bo'ladi. 9 ga 5 14 endi o'xshadi. Xo'p, bizdan y minus x so'ragan. Y imiz nechaga teng? 7 ga teng. 7 ni ayiramiz 5 ga, javobimiz 2. Xo'p, do'stlar, demak 97-savol. ABC'da 5 burchakda. ABC'da 5 burchakda. Xo'sh, A ga teng debdi. A 90 gradus. B C 90 gradus. D va E. A E A B. Demak, ikkalasi teng ekan. Demak, agar bu yerda A desak, bu ham A deymiz. Teng yo'lli to'g'ri burchak hosil bo'lyaptimi bu yerda hozir? B bilan C ham teng. Mana bu ham teng yo'lli to'g'ri burchak bo'ladi. Buni endi B deb olaylik. 45 gradus tanligi aniq. Bu ham 45 gradus tanligi aniq. Teng yo'lli bo'lganligi uchun mana buni alfa deb belgilaylik. Xo'sh, keyinchi A 6 ga teng debdi. Mana buni 6 ga teng debdi. 6 ga teng. 5 burchakda yuzasini hisoblang. Hop, mana bu yuza S1 yuza bo'lsin. Bu S2 yuza bo'lsin. Mana bu 3 burchak yuzasi S3 bo'lsin. Uchalasini yuzasini so'ragan bo'lsin. S1 yuzasi A kvadrat taqsim 2, S2 yuzasi B kvadrat taqsim 2. Xo'p, bu yuzasi endi katet gipotenuza ildosi 2A ga teng-da. Bu ildosi 2B ga teng gipotenuza. Demak, ildosi 2A ko'paytirib ildosi 2B. 2A bo'ladi taqsim 2 sinus alfa bo'ladi. Mana shuni topishimiz kerak bo'lyapti. Xo'sh. Yaxshi. Endi mana shu bitta kosinus teoremasini qo'llab yursak, mana bu chiqib qolsa kerak. Mana bitta kosinus teoremasi. 6 ning kvadrati A kvadrat B kvadrat minus 2AB kosinus 90 plus alfa bo'lyapti. 36 barobar A kvadrat B kvadrat plus 90 nom o'zgaradi. 2AB sinus alfa bo'lyapti. Mana shu bilan shu ikkalasi bir xil chog'i. To'g'ri? Ikkilar qisqarib ketsa, faqat 2 bo'lib olishimiz kerak. 18 barobar A kvadrat taqsim 2 B kvadrat taqsim 2 AB sinus alfa. Javobimiz 18.